5G tarmog'i sog'liq uchun shunchalik xavflimi? Assalomu alaykum. Sizlar bilan Faktomani TV kanali. Yangi maqola mavzusi ancha qiziq tuyulgan bo'lsa, unda boshlaymiz. Ko'plab ilg'or mamlakatlar 5-chi avlod uyali aloqa tarmog'ini joriy etish ustida ishlamoqdalar. Lekin shu o'rinda bir savol tug'iladi. Xo'sh, biz o'sha xavfli deb o'ylagan 5G tarmog'i rostdan ham xavflimi? Shvetsiya 5-chi avlod uyali aloqa tarmog'i birinchilar qatorida joriy etila boshlagan mamlakat. Ammo aholisining ma'lum bir qismi hanuz bundan norozi. Shu kunlarda minglab shvetsiyaliklar mamlakat parlamenti oldida to'planib, yangi 5G antennalar o'rnatilishining to'xtatilishini talab qilishmoqda. Ular elektromagnit to'lqinlarining kishilar sog'lig'iga hamda atrof muhitga salbiy ta'siridan cho'chimoqdalar. 5G'ni avval koronavirus tarqatyapti deb ayblashdi. Keyin esa sirland.com sayti uni juda xavfli deb ta'kidladi va uni saratonni keltirib chiqarish mumkinligi haqida juda ham keskin e'tiroz bildirdi. Shvetsiya shifokorlari federatsiyasi 5G tarmog'ining zararini rad etuvchi dalillar ham yo'qligini ta'kidlagan va mamlakatda mazkur texnologiyani rivojlantirishda ehtiyot bo'lishga chorlagan. Lekin shunisi ham borki, ayrim ekspertlar 5G xavfli ekani haqida hech qanday dalil keltirmagan va uni xavfsiz desa bo'ladi. Albatta, bunga dalillar bor. 5G ionlashtirilmaydigan nurlarga kiradi va u atiga 6 vatt atrofga tarqatadi. Batafsil suratda ko'ring. Ko'rib turibsizki, 5G ancha-muncha xavfsiz. Menimcha hamma radioni chastotasidan qo'rqmasa kerak. Mikroto'lqinli pechka agar qo'lingizni tiqmasangiz, xavfsiz hisoblanadi. Endi esa hayvonlarda o'tkazilgan tajribaga o'tsak. Sichqonda o'tkazilgan tajribalar shuni ko'rsatdiki, sichqonda saraton paydo bo'ldi, ammo juda ham sekin holatda. Agar siz 5G antennasi yonida juda ko'p vaqt, taxminan 5-6 hafta davomida bo'lsangiz, sizda saraton paydo bo'lish ehtimoldan xoli, ya'ni sizda saraton paydo bo'lmaydi. Insonga 5G ni kun davomida ishlatsa ham unga ta'sir qilmasligi aniqlangan. Ayni damda 5G ni ziyoni masalasi bilan butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti shug'ullanmoqda. Shvetsiya hukumati ham xatarlarni o'rganish uchun ekspertlar guruhini to'plagan. Ularning ishlarining natijalari yilning yakunida e'lon qilinadi. Do'stlar, agar videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, videoga like bosishni hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agarda bahs munozaralar, izohlar qoldirmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga marhamat. Sizlar bilan Faktomania TV kanali bo'ldi.